İngiliz dilidən sözləşiv dərsləri, başlanğıc dərəcə. Assalamu alaykum hamaga. Mənim ismim Mushtari Boymatova və mən bu gündən başlayıb Brat Farzandlar layihəsində speaking, yəni ingilis dilində sözləşiş dərslərini doğrudan-doğru alıb baraman. Ümid qılamız ki, sizlərə dərslər faydalı boladı və əlbəttə, dərslər öz effektini tezroq berişi üçün barcha dərslər davomida yangi bilməyən sözləriniz, ibarələrinizni yazıb boring. Alohida bir daftar va ruchka bo'lsa, undan ham yaxshi. Darslar davomida siz turli xil iboralar va so'zlarni qaysi holatlarda to'g'ri ishlatishni, ularni talaffuzini o'rganib borasiz. So'zlashuv aslida 4 xil eng muhim qismlardan iborat bo'ladi. Birinchisi bu fluency. Fluency deganda biz ravonlikni tushunamiz. Ikkinchisi bu lexical resource, ya'ni so'z boyligi. Aynan o'sha gapirayotgan, gapirishni o'rganayotgan tilingizdagi so'z boyligini nazarda tutiladi. Keyingisi bu grammar, bu grammatika, albatta o'sha qoidalar, gaplar qanday tuzilishi haqida va hokazo. Keyingisi bu pronunciation, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri talaffuz. O'sha o'rgangan so'zlarimiz, iboralarimizni to'g'ri talaffuzi bu pronunciation. Endi keling, har bittasini alohida ko'rib chiqamiz va ma'lumotga ega bo'lamiz. Demak, birinchisi bu fluency, ravonlik. Ravonlik deganda biror bir tilda biz gapirganimizda shunday tovushlar borki, ya'ni a, o yoki m kabi tovushlarni minimal tarzda ishlatishimiz nazarda tutiladi. Ya'ni shu kabi gapni bo'luvchi o'zbek tilida parazit so'zlar deb ataladi. O'shalarni qanchalik kamroq ishlatsangiz, shunchalik ravonligingiz ushbu tilda gaplashishda yaxshi ko'rsatishga ega bo'ladi. Bu ingliz tiliga ham tegishli, boshqa bir tillarga ham tegishli. Shu boisdan ravonlikni ustida alohida ish olib borish kerak va biz birgalikda ushbu ishni amalga oshiramiz. Lekin bir narsani aytib o'tish joizki, tilni endi o'rganishni boshlaganda fluency unchalik baland bo'lmasligi mumkin va bu biror bir kamchilik yoki xato emas. Chunki siz endi tilni o'rganib boryapsiz va albatta ravonlik yo'q deya qo'rquv natijasida ko'pchilik gapirishdan o'zini tortadi. Va buning natijasida speaking darajasi past bo'lishi mumkin o'quvchilarda. Ya'ni speaking gaplashmaydi, ravonligim yo'q, ravonligim past degan qo'rquv natijasida. Shu boisdan boshida ravonligingiz, ya'ni fluency yuqori darajada bo'lmasa ham, eng muhimi siz istalgan so'zni gapirishni va boshqalar bilan muloqotga kirishib ketishni o'ylashingiz kerak. Ravonlik esa sekin asta praktika natijasida, ya'ni tajriba natijasida gaplashib shu vaqt davomida keladigan jihat desak ham bo'ladi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim shuki, ravonlikni ketidan quvaman deb gapirishdan umuman o'zini tiyish ham bu bir xato desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki gaplashish bilamizki, boshida xatoliklar, biror bir kamchiliklar bilan kelishi mumkin. Shuning uchun hech narsadan qo'rqmay, boshida gaplashamiz. Sekin-astalik bilan, tajriba bilan ravonlikni ham kuchaytirib boramiz. Keyingi eng muhim jihatlarimizdan biri bu lexical resource. Ko'rib turganingizdek, tarjimasi so'z boyligi. Ya'ni ingliz tilini oladigan bo'lsak, hozir biz ingliz tili so'zlashuvi haqida gaplashayotganimiz bois, ingliz tilida naqadar so'zlarni ko'proq bilasiz, sinonimlarini, antonimlarini. Ya'ni ba'zida bo'ladi, eshitamiz, lekin tushunmasligimiz mumkin. Nima uchun? Chunki so'z boyligimiz kamroq bo'lishi mumkin. Yoki biror bir tekst berilgan bo'lsa ham, unga aloqador savolni tushunmasligimiz mumkin. Nega tekstda boshqa so'z, savolida boshqa so'z ishlatilgan bo'lishi mumkin. Shu muammolardan xalos bo'lish uchun ham biz so'z boyligini oshirib boramiz birgalikda. Umuman gaplashishda ham xuddi shu vaziyat kelib chiqishi mumkin. Siz bilasiz biror bir iborani yoki so'zni, lekin sizga aynan o'sha iborani yoki so'zni aytishmadi. Uni sinonimini aytishdi, ya'ni ma'nodosh so'zni aytishdi. Siz uni tushunib olishingiz uchun ham, ya'ni bitta so'z emas, barcha shu ma'noni beradigan 3-4 xil so'z bilganingiz albatta foydaliroq, ya'ni ko'proq foydali bo'lishi mumkin umuman gaplashayotganimizda. Shu boisdan lexical resource ham juda muhim jihatlardan, ikkinchi jihatimiz juda ham muhim, ya'ni so'z boyligi. Lexical resource haqida yana bir narsani aytib o'tish joizki, nafaqat so'zlarni bilish, balki ularni to'g'ri ishlatish ham aynan shu so'z boyligi jihatiga kiradi.
ya'ni nima deyish mumkin to'g'ri ishlatish bilan biror bir so'zni yodladingiz, lekin u so'z siz istagan holatda ishlatilishi mumkinmi yoki yo'qmi? Ya'ni ma'nosi o'sha tilda to'g'ridan to'g'ri tarjima qilganda va majoziy ma'nolari ham bo'lishi mumkin. Shu boisdan, ya'ni biror bir so'z o'rganganimizda uni holatlari bilan, ya'ni misollari bilan o'rganganimiz, biror bir ibora yoki gapda o'rganganimiz albatta ko'proq foyda beradi va shu boisdan darslarimiz shunga ham qaratilgan bo'ladi. Keyingi qism bu grammatika. Grammatika deganda biz qoidalarni, ya'ni zamonlarni qaysi joyda, qaysi gapda, qaysi holatlarda qanday ishlatishni, gaplarni to'g'ri tuzishni, savollarni, inkor gaplarni, fe'llarni to'g'ri ishlatishni, sifatlarni to'g'ri ishlatishni va umuman olganda shu barcha tildagi biror bir gap tuzmoqchi bo'lganimizdagi o'sha strukturani o'rganishda grammatikaga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. So'zlashuvda ham grammatikani o'rnini kamaytirib bo'lmaydi. Shu boisdan ham 3-chi qism, 3-chi jihat sifatida turibdi. Grammatika to'g'ri gaplashishda va xatosiz fikrlaringizni bayon qilishda katta ahamiyat kasb etadi. Shuning uchun ham grammatikani darslarini muntazam ravishda kuzatib borishni va ulardan ham albatta o'rganib borishni va shu bilan parallel tarzda speaking darslarini ko'rib borishni maslahat bergan bo'lardim. Chunki faqat speaking darslari grammatikaga katta urg'u bermaydi, chunki ko'rib turganingizdek bu shunchaki bizning 3-chi jihatimiz. Ya'ni uni alohida o'zini darslari yordamida o'zini chuqurroq o'rgansangiz, to'g'ri so'zlashishni o'rganishingizga katta hissa qo'shadi. Shuni unutmang. Keyingi qismimiz bu albatta pronunciation. Juda ham katta ahamiyat kasb etgan bu jihatimizning ma'nosi, ya'ni talaffuz. Talaffuz deganda o'zi nimani tushunishimiz kerak? Talaffuz deganda biror bir so'zni ko'rdingiz, yodladingiz va uni gapirayotganingizda, to'g'ridan-to'g'ri gapirayotganingizda, ishlatayotganingizda to'g'ri talaffuzini nazarda tutiladi. Misol uchun, oddiy so'zlarni ham siz ko'rib, biror bir xuddi qanday yozilgan bo'lsa, xuddi shunday talaffuz qilishingiz mumkin. Chunki o'zbek tili shundaydi. Ya'ni o'zbek tilidan ingliz tilini o'rganish natijasida shu xato kelib chiqishi mumkin. Nimaga xato dedim? Chunki ingliz tilida har doim ham yozilgan so'z yozilganicha o'qilmaydi. Va talaffuzini doim tekshirib, to'g'ri talaffuz qilinyaptimi, yo'qmi siz tomoningizdan albatta. Shuni bilgan holda o'sha so'zni yodlash sizga katta yordam beradi, ishonavering. Chunki ba'zida bo'ladi. Boshida biror bir oddiy so'zni ham noto'g'ri talaffuz bilan yodlagandan so'ng umuman shu tilni yaxshi bilgan darajada ham o'sha noto'g'ri yodlangan talaffuz har doim kelib chiqaveradi. Har doim to'g'rilasa ham juda qiyinchilik bilan, mashaqqat bilan to'g'ri talaffuzga o'tib oladi o'sha so'zni keyinchalik. Ya'ni shu kabi muammolar bo'lmasligi uchun albatta biror bir so'z o'rganyapmizmi? Talaffuzini tekshiramiz. Ya'ni o'qituvchi, ustozingiz qanday talaffuz qildi? Shunday talaffuz qilishga harakat qiling. Yoki o'zingiz biror bir kitobda ko'rdingiz, gazetada ko'rdingiz, biror bir yangiliklarda ko'rdingiz yangi so'z. Okay, o'shani yodlamoqchisiz. Oldin albatta tekshirib oling. Tekshiring. Talaffuzini to'g'ri aytyapsizmi? Urg'usini to'g'ri qo'yyapsizmi? Va undan keyin o'sha so'zni albatta yod olsangiz, o'zingizga katta foyda qilgan bo'lasiz. Umid qilamanki, men aytgan barcha maslahatlar va kichkina tips deyiladi ingliz tilida, qoidalar, maslahatlar sizga juda ham foydali bo'ladi, albatta amal qilsangiz. Va darslar davomida istalgan savollaringiz paydo bo'ladigan vaqtda izohlarda qoldirishingiz mumkin. Iloji boricha sizga javob berib, yordam berishga harakat qilamiz. Shu bilan bizning kirish darsimiz yakuniga yetdi. O'ylaymanki, darslarni muntazam ravishda kuzatib borasiz va aytilgan topshiriqlarni o'z vaqtida bajarasiz. See you in the next videos. Keyingi darslarda ko'rishguncha, sog' va omon bo'ling.